Tayyor musun? Soç kalıyor soç. Soç et. Et mi? Bu arada ay Temur'a gel ama kaç bir bakıyor bir Temur'a gel kudan kutara tak. Aha bakar. Ketti mi? Ay ketti mi? Ketti. Bu şunu iter diyor opet. Assalomu alaykum azizlar, EduLink YouTube kanalimizda yana bir foydali yangi kursimizning taqdimoti. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni IELTS'dan 8.5 balni qo'lga kiritgan Timur Soliyev. Timur aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Yo'dimaganingiz uchun rahmat. Bugungi intervyuimiz Timur akam bilan bo'tganliklarining sababi yangi kursimiz biz writing kursi ishlab chiqdik, ya'ni writing 7+ kursimiz. Bu kursimizning muallifi Timur Soliyev. Bu kurs bugungi intervyuimiz nima haqida bo'lib o'tadi? Kurs kimlar uchun, qancha vaqt davomida o'qiladi va qay tartibda o'qilish kerak va kursni tamomlagandan keyin foydalanuvchilar qanday natijani bizdan kutishsa bo'ladi, shu vaqtda bo'lib o'tadi. O'ylaymizki, xudo xolisa barchani qiziqtirgan savollarga to'liqroq javob beramiz degan. Demak, Temur aka, savollarni birinchidan berishni boshlasam, keling kurs haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Writing 7+ kursi bu qanday kurs? Xo'p, writing 7+ kursi aslida shu intermediate'dan darajasi kamida intermediate bo'lgan yoki IELTS'ga tayyorlanadigan o'quvchilar uchun o'zi bu. Va bunda o'zi bitta narsani aytish kerak, writingda aniq bitta struktura yo'q yoki aniq bitta qoida yo'q. Shunchaki berilgan topshiriqlarga bajarish kerak. Bu kursda men o'sha o'zimda 7.5 olishimga ishlagan barcha metodlar va strukturalar, har xil kerakli bo'ladigan barcha narsalarni gapirib o'tganman. Shu orqali, shular orqali o'sha IELTS'ga tayyorlanadiganlar ham foydalanib turib, ballarni ko'tarsa bo'ladi. Asosan bu kurs aslida kimlar uchun? O'sha writingdan yuqori ball olish xohlaganlar uchun yoki writingni qiyin deb ko'radiganlar uchun oson tarzda va sodda tarzda tushuntirib berilgan. Juda ham yaxshi. Fikrlarga qo'shimcha qilib o'tadigan bo'lsam, bu kursimiz 2 oylik kurs. Umumiy 24 ta darsdan iborat. Bu 24 ta darsni 12 tasi task 1 uchun va 12 tasi task 2 uchun. Darslar o'sha 24 ta dars ichida biz maksimal darajada harakat qildikki, writingda kerakli bo'ladigan barcha ma'lumotlarni, barcha mavzularni to'liqroq qoplab olishga. Endi darslar onlayn formatda bo'ladi va darslar onlaynda o'qiyotgan yoki offlaynda o'qiyotgan barcha o'quvchilar uchun. Sababi bilamiz, writing qismi ko'pgina o'quvchilarni og'riqli nuqtasi. Ya'ni writing qismida ko'pchilik qiynalishadi yuqori ball olishga. Endi bu kursni qilishdan asosiy maqsadimiz onlaynda o'qiydimi yoki offlaynda o'qiydimi o'quvchilar o'zligini writing balini yaxshilash uchun ko'proq shug'ullanishi va boshqa praktika vaqtlaridan bo'sh bo'lgan vaqtda shug'ullanishligi. Darslarimiz edulink.uz platformasida olib boriladi. Platformaga video darslar yuklangan. Video darslarni qulayligi jihati ko'p marta oldingi intervyulardan aytib o'tganmiz. Darslarni siz istalgan vaqtda va istalgan marta ko'ra olasiz. Bu sizga juda ham qulay deb o'ylaymiz. Endi Temur aka, o'zi bitta umumiy savolim bor. Nimaga aynan writingdan ko'pchilik past ball oladi, ya'ni yuqori ball olishga qiynalishadi? Bu juda ham ko'pchilikka qiynalgan savol. Bu faqatgina O'zbekiston sharoitida shunaqami yoki boshqa davlatlardagi IELTS imtihon topshiruvchilarda ham shunday, ya'ni qolgan seksiyalarga qaraganda writing balli pastroq bo'ladimi? Xo'p. Birinchi nimaga past chiqishiga gapirib o'taman. Menimcha bu writing o'zi aslida ismini o'zgartirish kerak bo'lardi. Bunaqa men agar IELTS'da boshliq bo'lganimda o'zgartirgan bo'lardim. Ismini thinking deb nomlagan bo'lardi, ya'ni o'ylash. Chunki bunga misol uchun ayniqsa task 2 ga o'ylash kerak ko'proq. Misol agar bola O'zbekiston sharoiti, misol uchun O'zbekistondagi nuqtai nazar bilan qarab turib savollarga javob bergan bo'lsa, albatta qiyin topadi. Lekin ko'pchilik savollar misol uchun Yevropa madaniyatidan kelgan bo'lishi mumkin. Yoki o'sha dunyoviy, dunyoqarashi keng bo'lsa, bola qiyin topmaydi javob berishda. Keyin yana boshqa tarafi, misol uchun writingga biz kam ishlaymiz. O'zi shundaqa, misol uchun ko'p eshitamiz, ko'p o'qiymiz, ko'p gapiramiz. Lekin kam mashq qilamiz writingga. Shuning uchun o'zi misol uchun
aytsak o'sha istalgan ingliz tilini o'rganib ketgan paytda boshqa tilni o'rganib ketganda kam yozadi. Chunki hammaga ham yozish yoqmaydi-da. O'shaning uchun ko'pchilik pas oladi. Lekin misol uchun men o'zim yuqori baho olishimga yana bir sabablardan bittasi bor. Chunki writingga qiziqaman. Misol uchun o'zim blog yuritib ketgan bo'lsam, boshqa qilgan bo'lsam, Instagramga post qo'ysam, tagiga uzun qilib bir nimalar yozaman. Ya'ni o'zimga yoqadi-da. Writingni birinchi o'rinda yoqtirish kerak yuqori baho olish uchun. Yoqmaydigan bo'lsa ham harakat qilish kerak. Harakat qilsa bo'ladi-da. Keyin boshqa mamlakatlarga kelgan bo'lsak ham hammada shunaqa. Misol o'z inglizlarda o'zi ham misol uchun pasport olish mumkin, misol uchun 8 yoki 7.5 olish mumkin, hali educated bo'lmasa. Lekin yana tayyorlanmay kirib turaman. Keyin writingga yana asosiy yo'nalishlardan biri misol uchun og'riqli nuqtalardan biri bo'lishi mumkin, misol uchun writing tilini tushunmaslik. Writing ham bitta nima desa bo'ladi, o'zi bitta IT sohalarda alohida tillari bor, xuddi shunaqa. Shunga o'xshagan desak bo'lar, misol uchun o'zining tili bor, uni writingda tushunsa, u haliga qiyin bo'lmaydi. Bolalar ko'pincha qanaqa xato qiladi, kirgandan keyin misol uchun yaxshi tushunmaydi savolni. Bu bir. Hali shosh qo'yamiz, yoshosh qo'yamiz, riza qilmayman. O'shanaqa narsalar tufayli shoshish, oddiy kichkina faktorlar tufayli pasport past chiqib qoladi. Tushunarli. Demak, writing qismidan yuqori ball olish uchun o'quvchilarda dunyoqarash kengligi, ya'ni ma'lumotlar bazasi yetarli bo'lishi. Endi bilamiz, masalan, savollar Angliyada keladi. Endi bizani atmosfera bilan O'zbekiston sharoiti bilan ularning madaniyatida farq bor, o'zingiz ham aytib o'tdingiz. Bu narsani yaxshilash uchun, ya'ni biz dunyoqarashimizni yaxshilash maqsadida nima qilishimiz kerak? Endi aynan writingga bog'liq tarafdan qaraydigan bo'lsak, ko'proq masalan kitob o'qiganimiz yaxshi, masalan badiiy kitob bo'ladimi, ingliz tilidagi qaysi turdagi kitob bo'ladigan bo'lsa, kitob o'qiganimizmi, yoki qanaqadir televideniya shoularimi, yoki YouTube videolarimi ko'rganimiz, yoki article newspaper shunga o'xshaydigan usullar, qaysi birini eng samarali deb o'ylaysiz va tez effekt beradi? Men tez effekt beradiganini esselarda o'qib ko'rgan bo'lardim. Chunki men o'zimda vaziyatimda ham men misol uchun qanaqadir kino yoki boshqa narsa ko'rmaganman, balki faqat haftasiga bitta esse yozsam yozganman, lekin ko'pincha vaziyatlarda yozmasdim. Men asosiy e'tiborimda esseni olardim-da, hali qo'pol qilayotganda o'g'irlab olardim jiligidilar, hammasini olib qo'yardim. Ya'ni Makkabi esselari bor bo'lishi mumkin, Simonniki, keyin Pauline Kulindiki bor, o'shalarni hozirgi paytda Temur Solievni esselari bor, qidirib topsanglar bo'ladi. Ulardagini olardim yoki o'zimizni katta o'qituvchilar yozgan esselarni olardim-da, keyin ularda o'tirib olib yaxshilab suzib o'tirardim. Misol uchun bitta essega 15 minut, 20 minut, 30 minut ketardi. Yaxshilab o'tirib, har tarafdan misol uchun qanaqa grammatika ishlatgan, nimaga bir to'qqiz qolgan, qanaqa lug'at ishlatgan, coherence cohesion qanaqa, qanday qanaqa qidirib olinyapti, nimaga shunaqa zo'r yozyapti, bu nimaga men yozolmayapman, qanaqa narsalardan foydalanyapti. Xuddi shunaqa narsalarda har bittasini ustida o'tirib analiz qilardim. O'zi ideyalar chiqadi, uni ichidan lug'at chiqardi, men lug'atlarni alohida collocation qilib olardim-da, olib turib, keyin o'zim yozishga harakat qilardim. Misol uchun nimalidi qiyinroq mavzu bo'lgan bo'lsa, o'zimga ishonmasam yozolamanmikan deb yozib ko'rardim. Agar oddiyroq mavzu bo'lgan bo'lsa, ularni lug'atlarini olib, o'sha ideyalarni olib ketaverardim. Keyin kunda oxiriga borganda o'zimdan o'shalar qaytarilarda qolardi-da. Keyin ishlatganimda yaxshi natija berardi. Judayam zo'r. Aytib o'tdingiz, hafta davomida masalan bitta esse yozsam yozardim, bo'lmasa u ham yozilmasdi. Ko'pchilik o'quvchilar o'ylaydi, menimcha qancha ko'p masalan listening praktika qilsam, listeningim oshadi. Qancha ko'p reading praktika qilsam, readingim oshadi. Qancha ko'p writing yozsam, writingim shuncha yaxshilanadi deb. Endi masalan siz bu usuldan foydalanmagan ekansiz, ko'proq analizga berilgan ekansiz. Kun davomida nechta analiz qilardingiz va analiz qilish uslubingiz qanaqa bo'lgan? Masalan, aynan bitta uslub bilan foydalanganmisiz? Men bitta narsani aytib o'tishim kerak, men IELTS ga 8.5 balga tayyorlanayotgan paytimda o'zim ishlardim. Ko'p vaqtim bo'lmagan. Shuning agar meni ilojim bo'lganida o'sha paytda vaqtim ko'proq bo'lganida ko'proq esse analiz qilishga harakat qilardim, lekin birinchi o'rinda sondan ko'ra sifat muhimroq. Men misol uchun time boxingdan foydalanardim. Misol uchun listeningga buncha vaqt, writingga buncha vaqt deyardim. Writingga 40 minut deyardim. O'sha analiz qilishga, esse analiz qilishga. Shunda eplasam 2-3 ta esse analiz qilib qolardi. Keyin qolgan paytda darsda ham o'zim esselar o'qiyardim-u, lekin bir kunda kamida 3 ta yoki 2 ta esse o'qib, misol uchun task 1 ga, task 2 ga o'qib analiz qilardim yaxshilab. Misol uchun shunday o'qib ketish kerak emasdan, uni zo'r tushunish kerak. O'sha narsa qayta savolga savol bo'lib kelib qolgan taqdirda ham speaking bilan writing bilan
bemalol o'sha narsalardan foydalanib javob berishga harakat qilish kerak. Xuddi shu narsa qilardi. Hozir gapingizdan bitta narsani bildim. Demak, writing analiz qilish faqatgina writing yaxshilashga emas, balki speakingni ham oshirishga yordam berar ekan. Chunki birinchi jihatdan ideya yaxshilanadi va sizdagi vocabulary jihatdan yaxshilanadi va gapirishingiz, ya'ni ularga berayotgan, imtihon oluvchilarga berayotgan fikringiz ularni madaniyati bilan, ularning dunyoqarashi bilan to'g'ri keladi. To'g'ri. Ayniqsa partnerga yaxshi yordam beradi. Juda yaxshi. Endi kurslarga qaytsak, kurs olgan o'quvchilar qancha vaqt davomida, ya'ni kuniga necha soat dars qilish kerak va qay tartibda qilish kerak? Chunki onlayn kurs bo'lganligi sababli ular o'ziga self study o'xshatadi. Ularga qanaqa maslahatlar berasiz? Self study tayyorlash. O'zingiz ham self study tayyorlangansiz. To'g'ri. Bu borada experience kuchli. Yetarlicha. O'sha o'quvchilar agar har kuni qancha ko'p vaqt bo'lsa, shuncha yaxshi, lekin birinchi o'rinda videoni ko'rish kerak. O'sha platformaga joylangan. Platformadan keyin o'sha videoni tagida o'zi savollar bo'ladi, mashqlar bo'ladi, berilgan sample'lar bo'ladi, o'shalarni o'qib, xuddi aytganimdek, har birdasini grammatika jihatdan, task achievement, boshqa lug'at, shunga o'xshagan jihatlar har bir kriteriyaga solib turib, o'zi ko'rib chiqish kerak, yaxshi o'qishga harakat qilish kerak. Keyin hammasidan avval yana bitta narsani maslahat bergan bo'lardi. Haligi public band descriptors bor. Task one'niki ham, task two'niki ham. U ham joylab qo'yilgan. Uni ham yaxshilab ko'rib, haqiqatdan ham 9 ball yozganlar yo o'sha 7 balldan yuqoriga yozganlar qanaqa xislatlari bor task achievement'da, community cohesion. Xuddi shuni hammasini o'qib chiqish kerak. Nimaga 5 ga yozganlar 5 oladi. O'shanaqalarni ham ko'rib chiqish kerak. O'sha xatolarni qilmaslikka harakat qilish kerak. O'shanaqa qilsa o'zi tushunadi-da. Bu misol uchun haligi o'qishlamasda haligi o'qish emas, o'qish deydi-yu. O'zbek maqollarida mana shu katta ma'no bor. Ma'no bor. O'qish kerak haqiqatdan. Zo'r tushunmasa o'qib olsa bo'laveradi. Endi darsga qaytib, dars qilishga keladigan bo'lsak, kamida 3 soat, 4 soat shug'ullanish kerak. O'zi videolar o'zi 20 daqiqadan 30 daqiqaga javob etadi. O'sha videoni ko'rgandan keyin ustida o'tirish kerak, berilgan topshiriqni bajarish kerak, joyida bajarish kerak. Keyin vaqtiga keladigan bo'lsak, misol uchun odam o'quvchilar har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun men 2 odam deb hisoblayman o'zimni. Men kechqurun zo'r produktiv bo'laman. Kunduz davomida tushib ketadi produktivlik. Kunduz davomida bo'lgan bo'lsa, kunduzi, kechqurun bo'lgan bo'lsa, kechqurun. Birinchi o'rinda bezilib qolmaslik kerak odam. Haligi qila olmadim, o'tirib tashlab qo'ymaslik kerak. Hamma ham men ham bilmaganman. Men ham 4 ga yozgan paytlar bo'lgan. Men ham 4 yarim olganman. Men ham xato qilganman. Prosta harakat qilish kerak, to'xtamaslik kerak. Eng sizni mag'lubiyatga to'xtab qolishda bo'ladi. Juda ham yaxshi. Men o'ylaymanki, ko'rayotganlarimiz ham o'ziga uchun juda ham yaxshi motivatsiya olishdi. Hozir endi kurs masalan video darsi tartibini tushuntirib o'tsak, video darsi birinchi navbatda ko'rishadi. Birinchi navbatda task one o'tilgan, to'g'rimi? To'g'ri. Task one darsini ko'rdingiz, video darsi ko'rganingizdan keyin o'zlar aytib o'tgandan keyin darsni tugatish degan tugma bo'ladi. Tugmani bosgandan keyin ularda har bitta dars uchun ketma-ket mashqlar berilgan. Bu mashqlarni bajarish kerak. Endi agar o'quvchilar orasida qo'shimcha shug'ullanishni xohlaydiganlar bo'lsa, qaysi sourcelarni maslahat bergan bo'lardingiz ularni yanada ko'proq shug'ullanishi uchun? Zo'r savol. Qo'shimcha sourcelar juda ham ko'p internetda, lekin sifati past. Men berilgan maslahat berilgan sourcelar bular IELTSadvantage.com bor, bu yaxshi, IELTSList.com bu ham yaxshi, keyin IELTSSimon bu ham zo'r. Shu uchalasini maslahat beraman, o'zim shulardan foydalanganman. Men Listdan foydalanmaganman, lekin ko'pchilik IELTS instruktorlar o'zim tanigan IELTS instruktorlar maslahat berishadi. Demak, IELTSga ham ishonsa bo'ladi, lekin men o'zim IELTSAdvantage bilan IELTS Simon'da foydalanaman. Telegram'ga IELTS underscore Simon deb yozilgan bo'lsa yoki teskarisi o'zi unaqa videolar chiqadi. Men o'shalardan foydalanganman-da, misol uchun. O'sha videolarni ko'rsa ham ancha unaqa bo'ladi. Buni foydali. Videolar jo'natganda ham zo'r, yana ham unaqa kiradi ichiga. Effektiv. Effektiv bo'ladi. Tushunarli. Kurs o'zi qaysi source'dan olib tuzildi? Ya'ni o'zingiz o'tirib tuzdingizmi? Buni kimgadir moslashtirdingizmi? Masalan, qatandir olib tayyor o'sha narsani o'tdingmi? Nima bo'ldi o'zi bu vaziyat? Bilaman. Kurs to'g'risini aytib o'tishimiz kerak. Kurs 2 oylik kurs yozishga odamlar o'ylaydi. Bular bir hafta vaqtini sarflagan yoki boshqa deb juda ham ko'p vaqtimiz ketdi. Sababi har safar masalan kursni qanaqadir yengilliklar qo'shishimiz kerak bo'ldi yoki o'quvchilar uchun juda ham uni qulay qilishimiz kerak edi, osonlashtirishimiz kerak edi. Lekin oxirida samarasi bizni kutgan natijani berish uchun ko'p harakat qildik. Endi o'sha aytib o'tsangiz, kurs olingan darsliklarni, ya'ni o'sha kitoblar bo'ladimi yoki boshqa sourcelar bo'ladimi? Kurs ma'lum bir kitobdan olinmagan. Ana bitta kitobdan olingan demayman. Kurs o'zim tuzganman har bittasini. O'sha lekin misol uchun kitobdan olinmagan bo'lsa ham, lekin veb-saytlardan olingan. Misol uchun IELTS Adventure'dan o'rgangan narsalarim bor, ularni qo'shganman. IELTS Simon. Shu ikkalasidan foydalanganman. Nimani o'rgangan bo'lsam, o'sha Chris Bell, Simonlardan nimani o'rgangan bo'lsam, xuddi shuni video dars sifatida hammasini jamlaganman.
Keyin misol uchun modifikatsiyalar kiritilgan. Misol uchun ba'zi joylari qiyin bo'lgan bo'lsa, ularni yana ham oson soddalashtirilgan, murakkab joylari soddalashtirilgan. Lekin asosan o'sha Simon bilan IELTS Advanced olingan. Juda ham yaxshi. O'ylaymizki, kurs haqidagi barcha ma'lumotlarni berib o'tdik. Agar aziz tomoshabinlarimiz sizlarni qiziqtirgan qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, sizlar kutgan savollarni bizga so'ramagan bo'lsangiz, albatta kommentariyalarda qoldiringlar. Biz ularni barchasini o'qib chiqqan holda to'liqroq javob berishga harakat qilamiz. Agar siz kursga yozilmoqchi bo'lsangiz, mana pastda raqamda chiqadi xuddi hozir mana shu yerda. Shu raqamlar orqali bog'langan holda yoki de kommentariyada plus qoldirasizlarmi yoki de men kursga yozilmoqchiman deb izoh qoldiradigan bo'lsangiz, albatta sizlar bilan bog'langan holda kurs haqida yanada to'liqroq ma'lumot beramiz. Azizlar, agar sizlarga ko'rsatuvimiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'ying va ingliz tili bilan shug'ullanadigan IELTS kurslariga borayotgan do'stingizga jo'natsanglar, ular u inson ham agar manfaat oladigan bo'lsa, biz ham menimcha xursand bo'lgan bo'lamiz. Azizlar, bizni kuzatishda davom etinglar, hali qiziqarli intervyularimiz oldinda. Rahmat hammaga. Temur aka, sizga ham kattakon rahmat. Intervyuga o'tmasdan kelganingiz uchun hamma bilan xayrlashamiz. Ulug'bekjon, sizga ham rahmat. Ulug'bek, birachiki. Yaxshi chiqdingiz lekin menimcha. Temur aka, rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Ko'rasizmi, darsning o'rtasidan intervyu berib yuboramiz. Rahmat.